Assalomu alaykum do'stlar. Kinomaniyaga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 2020-yilda suratga olingan, juda ham qiziq syujetga ega bo'lgan Parijlik Suv Parisi filmini taqdim etamiz. Filmni tomosha qilishni istasangiz, video kommentariyasida manzili qoldirilgan Telegram kanalimizga tashrif buyuring. Biz esa boshladik. Parijda menga o'xshab iste'dodli, ammo katta yutuqlarga erisha olmagan Gasper ismli qo'shiqchi yashardi. U restoran egasi bo'lgan otasining qo'lida ishlardi. Xorrandalardan biri restoranda vaqtini ajoyib o'tkazadi. Ko'chaga chiqqan erkak daryo tomondan kelayotgan qandaydir qo'shiq ovozini eshitib qoladi. Ayol ovoziga oshiq bo'lgan erkak xushini yo'qotib to'g'ri o'limi tomon qadam tashlaydi. Otasi Gasperga restoranni sotmoqchi ekanligini ma'lum qiladi. Gasper esa bu joy xotiralarining bir parchasi ekanligini aytib, otasini fikridan qaytaradi va bundan so'ng uyga yo'l oladi. Uni hatto velikka ham pul yo'q edi. Erkak uyga kelishi bilan qo'shni ayol uning oldiga yugurib chiqib oladi. U yolg'iz qo'shnisidan xavotirlanayotgan edi. Ikki tog'i orasidan shokolad olgan ayol uni Gasperga berib, uyga kirib ketadi. Uyda Gasperni mushugi va bir talay qo'g'irchoqlari kutib oladi. Ko'rinishidan u bolaligi bilan bog'liq hamma narsani saqlab qo'yadi. Suratlar albomini olgach vafot etgan buvisini eslaydi. Bundan so'ng uxlashga yotadi. Ertalab qo'shiqchini yukchilar uyg'otadi. Ular barjda turgan fonografni olib kelishgandi. Bu gapni eshitgan Gasper restoran sotilganligini tushunadi va otasining oldiga oshiqadi. U esa qo'lidan hech nima kelmaganligini aytadi. Hafsalasi pir bo'lgan Gasper sohilga chiqadi va qirg'oqda Suv Parisi yotganligini ko'radi. Uning oldiga borgan Gasper uning haqiqatdan dumli qiz ekanligini ko'radi. U xushsiz edi. Unga kiyimini kiygizib, u yerdan olib ketadi. Gasper taksi to'xtatishga harakat qiladi, biroq g'alati qizni ko'rishgach, ularni olib borib qo'yishdan bosh tortishadi. Bundan so'ng qariyalardan birini to'xtatib, roliklarni reshkaga almashadi. Shifoxona oldida ikkita sevishgan dildan suhbat qurishmoqda. Doktor Milena va Viktorlar kelajakka rejalar qurishadi. Milenani bemor oldiga chaqirishadi. U tezda qaytishga so'z berib, Viktordan uni shu yerda kutib turishini so'raydi. Shu onda ichiga Suv Parisi ortilgan reshka shifoxonaga keladi. Gasper registraturaga oshiqadi. Ammo ichkarida o'tirgan hamshira undan sug'urta varag'ini so'raydi. O'z sug'urtasini olmoqchi bo'lgan erkak sumkasidan albomni oladi. Bu vaqtda Viktor reshkaning ichidagi Suv Parisining dumiga ko'zi tushadi. Uning oldiga kelib qizga yordam bermoqchi bo'ladi. Kutilmaganda u ko'zlarini ochib qo'shiq kuylashni boshlaydi. Viktor og'zi quloqiga yetgan holda buni eshitib, yerga yiqiladi. Gasper shifoxonadan to'liq yo'qligini tushunadi, yetmaganiga itakillashini eshitadi. Shifoxonadan shoshib chiqib ketgan Gasper albomini unutib qoldiradi. U itni haydab yuborib, qizni uyiga olib ketadi. Shifoxonaga kirgan Viktor esa kasallardan birining ingalyatorini oladi. U o'zini yomon his qilayotgan edi. Uning oldiga kelgan Milena nima bo'lganligini so'raydi, ammo Viktor hech nimani tushuntirib bera olmasdi. U faqat Suv Parisini ko'rganligini ayta olardi xolos. Milena uni hazil qilayotganga chiqaradi va Viktor yana hushidan ketadi. Gasper Parini uyga olib keladi. Tabiiyki, qo'shni xotin ham o'z joyida edi. Parini vannaga solgan erkak unga futbolkasini kiygizadi va suvni yoqadi. O'zga kelgan qiz yana qo'shiq kuylashni boshlaydi, biroq uning qo'shig'i Gasperga ta'sir qilmaydi. Erkak oshxonaga ketgach, Pari yon atrofini ko'zdan kechira boshlaydi. Notanish narsalarni bir tishlab ko'rib, yana qo'shiq kuylashga tushadi. Shu onda qo'ng'iroq bo'ladi va Gasperning otasi qo'shiq ovozini eshitib qoladi. Gasper esa uni umuman eshitmayotganday edi. U Parining lat yegan dumini davolashni boshlaydi. Pari ismi Lula ekanligini aytadi. Erkak uning gapira olishini ko'rib hayron qoladi. Qiz esa unchalik bo'lmasa-da gapira olishini ta'kidlaydi. Ovqat keltirgan Gasper qizga qo'shiq uzatadi. U buni nima qilish kerakligini tushunmaydi, ammo erkakning ortidan qaytargach hammasini tushunadi. Bundan so'ng uni uyiga olib borib qo'yishini so'raydi. Ammo Gasper yaralari bitib ketmaguncha kutishlari kerakligini aytadi, biroq qiz tunda o'lishi mumkinligini aytadi. Gasper esa uning hali yosh ekanligini aytib kuladi. U kravatda, Lula esa vannada uxlashadi. Shu kuni tunda Viktorni operatsiya stoliga yotqizishadi. Erkak go'zal ovozni eshitganligini takrorlardi, bundan so'ng uning yuragi to'xtaydi. Milena ko'z yoshlarga cho'mildi. Gasper ham yurak zamikaniya qilishni boshlaganligini sezadi. Milenaning hamkasbi Viktorning qonida azot darajasi ko'tarilib ketganligini aytadi. Bu holat faqat chuqurlikka sho'ng'igandagina bo'lardi. Lola Gasperga erkaklar uning ovozini eshitishgach o'lishlarini aytadi. Ularning yuragi sevgidan chilparchin bo'lardi.
Gasper esa uning bu gap ustidan kulib, uning yuragi allaqachon parchalanganligini aytadi va uni daryoga olib borishdan yana bosh tortadi. Milena ro'yxatxonadagi qizdan qandaydir g'alati narsani ko'rgan yoki yo'qligini so'raydi. Ayol esa o'tgan kuni qandaydir psix kelganligini aytib, Milenaga uning albomini beradi. Ertalab Gasper ishga otlanadi. Lola zerikib qolmasligi uchun uning oldiga televizor qo'yib, unga suv parilari haqidagi multfilmlarni qo'yib beradi. U qo'shnilardan kimdir o'lib qolmasligi uchun pastroq kuylashini so'raydi. Bundan so'ng albomi g'oyib bo'lganligini ko'radi. Shifoxonadan chiqqan Milena yerdagi g'alati rangli suyuqlikni ko'radi va undan namuna oladi. Biroz o'tib kelgan Gasper albomini topishga harakat qiladi, biroq befoyda. Vannada dunchasini o'ynatib yotgan Lola multfilmdagi sevgi hikoyasini tomosha qiladi va bundan qattiq ta'sirlanadi. Bu vaqtda gilamcha tagidan kalitni olgan Rossi Gasperning uyiga kiradi. Ko'rinishidan u qizni ko'rib umuman hayratga tushmaydi. Parovozday tutayotgan Rossi Loladan o'zi haqida so'raydi. Milena esa bu vaqtda Gasperning albomini tomosha qilayotgandi. Rossi Pariga gullar barji haqidagi hikoyani so'zlab beradi. Bu joyni 40-chi yillar boshida Gasperning buvisi Silver Snow ochgan edi. U boshqa ayollarga o'xshamagan, yuragida olovi bor ayol bo'lgan edi. Bundan so'ng uydan ketayotgan Rossi vanna yonida sigaretini qoldirganligini sezmaydi. Shifoxonada laborant Milenaga u analiz uchun olib kelgan qon faqat okeanda yashashi mumkin bo'lgan fanga noma'lum mavjudotga tegishli ekanligini aytadi. Sigaretni ko'rib qolgan Lula chekishga harakat qiladi, biroq tomog'i qirilib sigaretni gilamga tashlab yuboradi. Oqibatda pajar. Rossi Gasperga qo'ng'iroq qilgach, u uyga oshiqadi. Ishini bitkazgan o't o'chiruvchilardan biri Lulaning ovozini eshitib qoladi va o'zini g'alati tuta boshlaydi. Lulani topib olgan Gasper uni Rossining vannasiga olib kiradi. U o'zini yana yomon his qiladi. Lula esa ularning vaqti oz qolganligini va dengizga qaytishi kerakligini aytadi. Gasper oxiri bunga rozi bo'ladi. U Paridan bu yerdagi oxirgi tilagini so'raydi va Lula undan unga qo'shiq aytib berishini so'raydi. Erkak gitarasini olib keladi va birgalikda kuylashadi. Qizga uning ovozi go'zal ekanligini aytgan Gasper unga qo'shiq yozishni taklif qiladi va fonografni yoqib, yana qo'shiq kuylashadi. U qizni endi o'pmoqchi bo'lganida plastinka ushlagichdan tushib ketadi. Gasper esa yana o'zini yomon his qiladi. Lula uning uni sevib qolayotganligiga qiladi, ammo erkak buni inkor qiladi. Lula esa sevgining qanday bo'lishini so'raydi. U esa sevgi bir vaqtda ham rohat ham azob berishini aytib javob beradi. Shifoxonaga tushib qolgan o't o'chiruvchi ham go'zal ovozni eshitganligini aytib vafot etadi. Milena uning ham suv parisidan aziyat chekkanligini tushunadi va uni topib qovurishga ont ichadi. Gasper Lulaga barjda vidolashuv kechasini uyushtirishni taklif qiladi. Rossi ham Gasperning fikriga qo'shiladi. Ertasi kuni barcha o'z stilida tungi ziyofatga tayyorlana boshlaydi. Tunchishgacha esa Parij bo'ylab barjga yo'l olishadi. Qiz shahar go'zalligiga mahliyo bo'ladi. Gasper esa uning dumiga tinmasdan suv quyib turadi. Yo'l yurib, oxiri barjga ham yetib kelishdi. Qizni ko'rgan odamlar uning go'zalligidan hayratda qolishadi. Ular xuddiki uning dumini ko'rishmayotgandek edi. Gasperning otasi esa uni nogiron opera qo'shiqchisi deb hisoblaydi. Ular stolga o'tirishgach, barmen ularga kokteyl keltiradi va Pari bir ko'tarishda hammasini ichib yuboradi. Lula bo'lsa nima ekanligini so'raydi. Gasper esa qo'lidan kelgancha buni tushuntirib, unga qo'shiq kuylashni taklif qiladi, biroq Pari u qo'shiq kuylasa odamlar o'lishini eslatadi. Milena ham gullar barjiga ketayotgandi. Ularga shampanski keltirishadi va Pari uni ham ko'rdim demaydi. U baliqchilar to'riga tushib qolganda doim ularning ichimliklarini ichib qo'yishini aytadi. Gasper uning kuylashidan kimdir tirik qolgan yoki yo'qligiga qizg'adi. U esa umuman hech kim deya javob beradi. Bundan so'ng halok bo'lgan onasi haqida so'zlab beradi. U Lulani dengizchilardan himoya qilgandi, ular esa uning yuragiga pichoq urishgandi. Gasper ham onasini yo'qotganligini aytadi. Lula esa so'nggi suv parisi ekanligini va qo'shiq uning yagona himoya quroli ekanligini aytadi. Umumiy hisobda esa u 43 ta dengizchini o'ldirgandi. Gasper esa taxminan shuncha qizlar bilan gaplashganligini aytadi. Lula esa unga uning qo'shiq kuylashi ta'sir qilmasligidan mamnun edi. Raqs vaqti kelgach, ular yon atrofdagilarni ham eslardan chiqarib, birga raqs tushishadi. Restoranga kelgan Milena barmendan bu albom kimniki ekanligini so'raydi. U esa Gasperni ko'rsatadi. Gasper esa bu vaqtda Lulani ko'chaga olib chiqadi. Tungi Parij bo'ylab sayr qilisharkan yo'lda to'xtab, unga g'ayrioddiy garmoshkani ko'rsatadi. Lula ham undan chalib ko'radi va nigohlar to'qnashgach, u Gasperga u ko'rgan eng yaxshi odam ekanligini aytadi. Bundan so'ng u qizni okeanariumga olib keladi. Buni ko'rgan Pari hayratda qoladi. Ko'laklarni otib yuborgan qiz baliqlar orasida suzadi. Buni ko'rib chidab tura olmagan Gasper ham uning ortidan sho'ng'iydi. Biroq yana o'zini yomon his qiladi va Lula uni tashqariga olib chiqadi. Ular daryo yoniga kelishdi. Gasper ajrashayotganliklardan afsusda edi. Lula vidolashishlari kerakligini aytadi, ammo erkak undan u bilan birga qolishini so'raydi.
Pari esa buning juda xavfli ekanligini aytib rozi bo'lmaydi. Ammo Gasper unga g'amxo'rlik qilishga, uni istagan okeaniga olib borishga, hatto u bilan doim birga bo'lish uchun sho'ng'ishni ham o'rganishga so'z beradi. Lola esa baribir ham rozi bo'lmaydi. Gasper uni uyga olib boradi. U so'nggi vidolashuv sovg'asini tayyorlab qo'ygandi. Qizning vannasi oldidagi rangsiz devor jilodor dekoratsiyaga aylangandi. Puzzlelar qo'zg'aladi, ularning ortida esa dengiz tasvirlangan edi. Gasper esa ularning orasida raqsga tushadi. Bu haqiqiy dengiz bo'lmasa-da, go'zal tasavvurlar dunyoni o'zgartirishi mumkin edi. Lola Gasperdan haqiqiy baliq olib kelishini so'raydi. U ketgach esa qiz yig'lashni boshlaydi. Uning ko'zlaridan esa haqiqiy marjonlar to'kiladi. Bundan so'ng Rossini chaqiradi. U undan uni Gasperning kvartirasidan olib chiqishini so'raydi. U uni qo'yib yuborishga hech qachon rozi bo'lmasdi. Ayol Gasperning ruhiyati ancha ko'tarilganligini aytib, Pariga minnatdorchilik bildiradi. Ammo Lola ketishi kerakligini, aks holda Gasperning o'lishini aytadi. Uyga qaytgan Gasper kvartirasi bomboshligini ko'radi. Vannada Milena turar, laborant esa namunalar olardi. Lola hech qayerda yo'q edi. Uni allaqachon olib ketishgandi. Kutilmaganda Gasper yiqiladi. Milena Paridan qon oladi. Laborant uning ahvoli yaxshimasligini, u o'lib qolishi mumkinligini aytadi, ammo rahim shafqatsiz Milena Pariga uning barcha qurbonlari singari Gasperning ham o'layotganligini aytadi. Tibbiy xalat kiyib olgan Rossi Milenani chaqirib oladi. Bundan so'ng Gasperning oldiga keladi. Ular Parining oldiga kelib, uni o'g'irlashadi. Gasper Parining vannasini reshkasiga bog'lab olib, u yerdan ketadi. Milena ularga yetolmay qoladi. Rossi esa Gasper Parini barj yonidagi daryoga qo'yib yubormoqchi ekanligini aytadi va Milena ularning ortidan tushadi. Gasper esa Parini daryoga emas, dengizga qo'yib yuborishga qaror qilgandi. Milenaga qo'ng'iroq qilib, vannali reshkani boshqa yerda ko'rganliklarini xabar qilishadi. Ayol ortiga aylanib, ularning ortidan tushadi. Gasperning ahvoli yana yomonlashadi, ammo shunga qaramay Parini sohilgacha olib kelib, uni dengizga tushiradi va Parining suzib ketishini kuzatib turadi. Qiz suv ostiga sho'ng'igach, u hushidan ketadi. Sohilga yetib kelgan Milena unga sun'iy nafas beradi va Gasper o'ziga keladi. So'nggi kadrlarda Gasper o'z barjasini boshqaradi. Sohilda uning otasi turardi. Uning qo'lida bir banka marvarit bor edi. Laborantning kadr orta ovozi u marvaritlarni analiz qilganligini va uning tilla va brilliantlardan ham qimmatliroq ekanligini aniqlaganligini aytadi. Bu haqiqiy xazina edi va u faqat Gasperga tegishli edi, sababi bu ko'zyoshlar faqat uning uchun to'kilgan edi. Barj Parij ko'priklari ostidan suzib o'tadi. Ko'rinishidan Gasper sayohatga otlangan. Film tugadi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqidagi fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.